Assalamu alaikum, bunu barça barça hafta şartı zinga şahide obunaçlar, şahide muluslar, cigarlarımız, güzel oturan akıllarımız, dağını veremiyor bunu. İnan bozordağımız, bugün kün şambı, az akalar ukalar. Albatta muraviler kep düşken, skuter soragan akıllarımız, skuterler kep düştü. Narha az akalar ukalar, 6 yarımın zaman yana muamulası var. Yani konkret ne savda kılamız, muamula kılamız. Branjo ile kambudası yok, 100 foizlik narsa, 100 foizlik. Zahşine seyit, nima desam bula hammasi podnoshka zadni podnoshka oldidagi orqadagi bu tarafda oyoq qo'ygichlar oldi orqa polni kolodka 2017 balonlar pachka akalar ukalar mana ko'rib turibsizlar biron kamudusi yo'q balon balondan biron problema yo'q amortizator nima desam bula hammasi mana kim plus akalar ukalar bular oldida savatchalari bor savatchalarni o'rnatganimiz yo'q savatchalar xohlasangiz o'rnatib beramiz xohlasangiz qo'shib beramiz. Savatchalar shkaltada turibdi. 2017 utka daylim 3 deganlari mana shu bo'ladi mana. Mana savatchalari. Savatcha quloqi hammasini akalar ukalar polni mana bittasini dumi sinib ketgan, to'g'risini aytgan yaxshi. Uni akalar ukalar pulini o'tib beramiz yoki to'g'irlab beramiz. Biron problema yo'q mana. Biron joyda biron narsa kambudasi yo'q. Kraska urilgan, lak urilgan degan akokalarimizga bemalol o'zining zavodiga kraskasi radnoy. Ana. Keyin injektorda ko'plar problema qilyapti dedi. Injektorga akalar ukalar zapchas lobbay zapchasi bo'lsa, nima desam ular xo'jandan bez problema, bez nechva hammasini to'g'irlatib, zakaz qilib olib keltirib beraman. Biron narsasidan xavotir bo'lib yotmangizlar. Mana balonni buni ko'ryapsizlar. Prostaki olasizlar bir barakat olasizlar skuterdan. E plus murabidan ham. Murablar ham kelib chiqqan, murablarni ham qo'ldan kelgancha syomka qilamiz. Jigarlarimiz, videoni kuzatayotgan akuklarimiz bitta-bitta bepul like to'rasizlar. Dalsh yana syomkada bo'lamiz. Ekrandagi ko'rgan telefon raqamda WhatsApp bor, suratini xolidan akuklarimiz suratini yuboramiz. Plus 992 93 409 97 96 o'zimda lechni WhatsAppim. Dana momentda buni markaz bozorga bugun tushirdik. Ertaga bozorga savdoga chiqadi hammasi. Savdo bozorni ko'rib olaman degan akalarimiz ham, pajalsa bemalol qarz qilishlaringiz mumkin kelib.